Abduqodir, hammasi sizni sog'ingan, menimcha, siz ham vatanni, terma jamoani sog'ingan bo'lsangiz kerak. Yo'q, man qiynaganman. Tayyorgarlik haqida vatanni sog'inib. Tayyorgarliklar qanaqa ketyapti? Shu haqida o'zingizni fikringizni, gapingizni aytsangiz. Assalomu alaykum, avvalambor. Tayyorgarlik yaxshi. O'yinga tayyorgarlik yaxshi ketyapti. Xudo xohlasa, tayyormiz. Dunyoning eng zo'r jamoasida o'ynayapsiz. Taassurotlar qanaqa bo'lyapti Manchester Cityga? Moslashish qanaqa ketdi? Zo'r jamoa bo'ladi, zo'r taassurot bo'ladi, aka. Yangi murabbiy almashdi murabbiy. Shu haqida ham gapirib o'tsangiz, moslashish qanaqa bo'lyapti jamoadoshlaringiz va o'zingiz? Kapadze bilan baribir siz ishlagansiz, boshqa Ko'pchilik ishlagan, aka. Yaxshi hammasi. Qirg'iziston bilan o'yin javob birinchi uchrashuvga qaraganda bu o'yinda qanchalik farq bo'lishi mumkin? Inshaalloh yutamiz, bundan kattaroq yutga. Harakat qilamiz. Shu Timur Kapadzeda ko'p muammo bo'layotgan narsa, terma jamoa o'yinida uchtalik markaziy himoyachi bilan o'ynaydi yoki ikkitalik? Timur aka, hali bu haqda aytilmadimi? Endi baribir birinchi mashg'ulot, bugungi o'yin. Man bu yerda o'yinchiman, aka, trenerman. Mashg'ulotlar O'zbekistondagi siz zavqliroqmi yoki u yoqdagi terma jamoasi bilanmi? Ikkalasi ham. Ko'proq qaysi biri yoqadi? Ikkalasi ham. Siz oldindan kam gapmadingiz? Man Hamma savollarga shunaqa kulib, ochiqcha javob berasiz. Vatan sog'inchi bo'yicha bo'lmasam Eng gapiring. xavfli futbolchi Joel Kojo hisoblanib hujumda. Bu qanchalik himoyachilarga muammo tug'dira oladi? Bilmayman, endi o'yinni ko'ramiz. Muxlis degan nima deysiz bo'lajak o'yinga? Qo'llab-quvvatlashdan xohlayman. Abduqodir, Hammamiz xohlaymiz. Pep Gvardiola aytgani, siz ingliz tilini uncha bilmaydi, o'rganish kerak degani. Qanaqa ketyapti ingliz tilini o'rganish hozir? Hammasi yaxshi. O'rganyapmiz sekin. Muxlislarga aytadigan gapingiz bormi? Ikkita o'yin oldin. Qo'llab-quvvatlashinglarni xohlaymiz. Sizlar bilan osonroq bo'ladi, xudo xohlasa. Kuyov kerak emasmi, kuyov? Rahmat, aka, katta. Manchester Cityda eng yaqin do'stim Vitor Reis degandingiz, braziliyalik himoyachi. To'yga birinchi bo'lib uni aytgan bo'lsangiz kerak. Qanaqa to'y? Qanaqa to'y? Bor. O'zbek.